Charosi profillarda shu videolarni ko'rgandan keyin rosa Robocleanga qiziqishim kuchaydi. Sababi bizani uyda ham shunaqa gilamlarimiz och. Buni ikkita ko'rsatib berganlarida ikkalasida ham моющий da shunaqa zo'r qilib tozalayapti. A bu bo'lsa mani divan kresloyim, qizimni sharofatlari bilan shunaqa kir bo'lib ketadi va man buni har doim ручной qo'lda tozalayman. Yomon tarafi, keyin divan kreslo 2 kunda quriydi. Robocleandan kelib bugun bizaga oddiy пылесос qilganni o'zidagi мусор ni ko'rib, to'g'risini aytsam, uyimni shunaqa darajada kirligiga o'zim hayron qoldim. Sababi man har kuni uyimni пылесос qilaman va Roboclean kelgan kuni ham hamma uylarimni пылесос qilgan edim. Пылесос dan keyingi holatini ko'rib, suvni kirini ko'rib, to'g'risini aytsam, uyimiz faqat chang va kirdan iboratligini tushunib yetdim. Bizani uyda bolalarimda ham, xo'jayinimda ham allergiya bo'lgani uchun rosa ko'p ertalab apshurishadi. Bu bekorga emas ekan, shu changlarni hisobiga ekan, qizlarjonlar. Ko'ryapsizlarmi, qancha мусор, qancha chang chiqdi bu gilamimizni o'zidan. Bu hali yuvilmagani, oddiy пылесос da shuncha мусор chiqdi. Hamma joylarni ishlatsangiz bo'ladi. Насадка lari juda ko'p. Undan tashqari har xil hidlari bor ekan va man nomimdan yozgan qizlarga shunaqa qozon набор berishadi. Bu набор o'zi 100 dollar turadi, qizlar, lekin man nomimdan chiqsanglar, sizlarga tekin.